Ismingiz haliyam Zilolami? Bu nima deganingiz? Kolam qani? Mana pishgan. Pishmagan. Pishgan. Shunda kola daraxtda pisharmish. Dada, mana bitta banan bor edi, ko'rmadingizmi? Yo'q. Yaxshilab itaring. Ne bo'pti? Nima endi men homilador holimga itarishim kerak? To'qonlarni birini o'marmoqchi bo'lgansanlar. O'zingni go'llikka solma. Tezroq chiqa qol. Hali zamon anu xotiningni ota-onasi ham keladi. Hey! Hozir qaynatang keladi, so'ppayib. Qo'rqqanini ko'rdingmi? Namuncha hovliqasizlar, hammasi joyida. Qizim tug'aman deganda uch. Balki yordamim tegib qolar. Kerak emas dedim-ku. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q. Ovozingiz chiqmasin. Eshikni ochmaysanmi, o'lib qolganmisan? Ani o'ynashing. Farhod, bananingni menga berib yubora olmaysanmi? Berib yuboraman. Bittagina bo'lsa ham farzand bergin, Xudoyim. Men o'g'ri emasman. O'g'ri.